assalomu alaykum hurmatli talabalar navbatdagi onlayn mashg'ulotimizning mavzusi demak guruntlar mexanikasi zamin va paydavorlar fanidan birinchi modul guruntlar mexanikasi moduli alohida guruntlar mexanikasi moduli guruntlar mexanikasi fanining birinchi mavzusiga ham to'g'ri keladi demak mavzumiz guruntlar mexanik zamin va paydevorlar faniga kirish ushbu ma'ruzani quyidagi reja asosida olib boramiz demak asosiy tushuncha va tariflar fanning tarkibi va boshqa fanlar bilan bog'liqligi fanning qurilish amaliyoti uchun amaliyot ahamiyati maqsadi va vazifalari fanning rivojlanish tarixi demak mana bu fanga kirish vaqtida biz shu fanning qurilishdagi ahamiyatini bilib olishimiz kerak demak asosan guruntlarga yuqoridandan tushayotgan kuchlarni poydevor orqali uzatilganligi uchun demak poydevorning shaklini ham biz bilishimiz kerak demak poydevor bino va inshootlarning yer ostki qismi bo'lib ulardan bino va inshootlardan ya'ni yukni qabul qilib asos demak gruntlariga uzatadi poydevorlarning asosiy uchta de, demak o'lchami bo'lib ulark poydevorning qo'yilish chuqurligi bu demak o'sha joyga qarab muzlash qatlamidan albatta poydevorni qo'yilish chuqurligi pastda joylashishi kerak shu bo'yicha boshqa demak konstruktiv jihatlardan bu tasdiqlanib aniqlanadi demak poydevor tovonning eni poydevorning tovoni bilan demak poydevor tovonining uzunligini bironta tomonini demak o'zimiz belgilab olib demak o'sha şart, gruntning shartli soiy qarshiligiga bog'liq holda poydevorning tag qismining o'lchamlarini aniqlaganimizdan keyin demak biron qismini o'zimiz belgilab ikkinchi qismini demak aniqlab olamiz mana shuning uchun demak umumiy holda demak poydevorlar to'g'risida tushunchaga biz ega bo'lishimiz kerak demak poydavorning mana bu eng tag yuzasi gruntga tegib turgan qismi poydevorning tovoni deb ataladi demak tovonni aniqlashimiz mana shu gruntning shartli hisobiy qarshiligiga bog'liq demak yuqoridan tushayotgan kuchni mana shu shartni hisobiy qarshilikkiga bo'lib biz demak mana shu kuchni qabul qilib oladigan guruntning yuzasini aniqlab olishimiz mumkin demak yerning sathi dan poydevorning demak tovonigacha bo'lgan masofaga poydevorning qo'yilish chuqurligi deb ataladi poydevorning demak tovonidan yuqoriga demak tayanadigan yuqoridagi konstruksiyagacha bo'lgan masofaga poydevorning balandligi deb ataladi demak poydevorning bilan birga mana shu geologik qirqimda albatta yer tagi suvlarning o'zgarishi va ularning yozgi va qishki mavsumdagi balandlikka ko'tarilishlari yoki pasayishlari albatta ko'rsatilgan bo'lishi kerak demak biz paydevorlar to'g'risida tushunchaga ega bo'ldik demak paydevorlarning ikkita turi mavjud demak chuqur joylashuvchi paydevor joylashishi korak и soyoz joylashuvchi paydevorlar bo'yicha qarab o'tamiz demak paydevorlardan keyin guruntlar mexanikasini o'zining demak guruntlar turlarini ham demak alohida ko'rib chiqamiz mana guruntlar turlari demak birinchi bilishimiz kerak gurunt deb nimaga ataladi gurunt deb yer sharining ustki qismida yotgan turli sabablarga ko'ra muragan yoki maydalangan tog' jinslarining turli o'lchamlaridan tashkil topgan qatlamlariga aytiladi ularning boshida demak ularning bo'shliqlari gaz va suv bilan demak to'lgan bo'ladi agar uch komponentli ma'lum bir to'liq suvga to'yingan holatida bo'lmaydigan bo'lsa demak tarkibida havoligi e, suv gaz demak и e, qattiq zarachalar uchraydi agar suvga to'liq to'yingan bo'lsa demak g'avoqlik bo'lmaydida o'sha g'alarni hammasi suvga to'yingan holatida demak ikki komponentli qattiq zarrachalar va gruntlar e, qattiq suvlari ko'rinishida demak ikkita de, ikkita de, ko'p komponentli gruntga aylanadi endi paydavordan tushayotgan yukni biz yig'ish usulini o'rganishimiz kerak hamma demak biz o'tgan nazariy mexanika va qurilish mexanikasi fanlaridan ma'lum bir tushunchalarga ega bo'ldik shu asosda demak yuk maydoni degan har bir masalan lentali paydvor bo'ladiu bir metrmetrga tushayotgan yukni masalan to'rt qavatli binodan tushayotgan yukni biz hajmiy og'irlikni bilgan holda materiallarning hajmiga ko'paytirib og'irlik ko'rinishida demak biz poydevorga olib kelib o'sha yukni qo'yamiz bu, bu yukdan demak bilamiz qurilish mexanikasidan agar mana shu ta'sir etayotgan konstruksiyaning markaziy o'qi bilan kuchning ta'sir etish yo'nalishi bir biriga ustma ust tushsa demak bu markaziy siqiluvchi konstruksiya bo'ladi markaziy siqiluvchi poydevorlar bo'ladi bu xuddi ko'p holatlarda nisbatan qabul qilishimiz mumkin mana bu ikki tomondagi oraliqlar bir xil ikki tomoniga ham demak bir xil o'rnatilgan oraliq demak ustunlar tagida joylashgan poydevorlarda mana shu holatlar kuzatilishi mumkin tashqi poydevorlarda demak markaziy o'qda ma'lum masofaga kuchning ta'siri chizig'i kuchning ta'sir chizig'i siljganligi uchun o'sha oraliqda albatta demak ma'lum masofada kuchning yelkasi hosil bo'lib mana shu kuchdan o'sha markaziy o'qni aylanishga harakat qiladigan moment miqdori ta'sir etadi bularni ham demak biz paydevorlarni hisoblashda e'tiborga olishimiz kerak demak paydevorni boya tovonini aytib o'tdik paydevorning demak qo'yilish chuqurligini ham aytib o'tdik paydevorni ososda degan tushunchaga ega bo'ldik balandligini demak bilib oldik endi paydevor agar bir xil guruntga tagida bir jins guruntga ta'sir etadigan bo'lsa bu holatlarda demak mana shu qatlam ham to'shama qatlam ham yuk ko'taruvchi qatlam bo'ladi agar bir necha qatlamlar bo'ladigan bo'lsa poydavorning tovonida bevosita yotadigan qatlam bu asosiy qatlam kuchni qabul qiluvchi pastki qatlamlar esa to'shama qatlamlar deb ataladi demak poydevorlarni konstruksiyalar to'g'risida demak arxitektura qismidan ma'lum tushunchalarga arxitektura fanidan demak ma'lum tushunchalarga egamiz endi guruntlarning to'liq o'zi bo'yicha demak tushunchalarga ega bo'lamiz biz guruntning tarifini aytib o'tdik guruntlarning demak tarifini bilganimizdan keyin mana shu guruntlarni katta ikki guruhga bo'lib o'rganamiz birinchi demak qoyali guruntlar biz bilamiz juda mustahkam demak qoya ko'rinishida işte, bir, -bir biri bilan jips bog'langan guruntlar bizning baxmal tog'li zonalarimizda foriz zonalarimizda juda ko'p uchraydi mana shu yerda qurilgan demak binolar demak ma'lum kichikgina fundamentga ki, ega bo'lgan holatlarda ham bir necha yillar ellik oltmish yillar bemalol foydalanish imkoniyati bo'ladi chunki guruntlar demak juda katta mustahkamlikka ega va mana chet ellarda qurilayotgan binolarning baland qavatli bo'lishiga ham mana shu gruntlarning mustahkam qatlamiga yetkazishiga poydevarni qo'yilish chuqurligni shu qatlamlarga yetkazganligi sabab bo'lishi mumkin endi gruntlarni demak ikkita guruhga bo'lib oldik qoyali gruntlarni ko'proq giologlar o'rganadi agar mana shu qoyali gruntlarda binolarni demak o'rnatish bizga to'g'ri kelib qolgan holatlarda bular hech qanaqa qo'shimcha tadbirlarsiz demak qo'shimcha biron bir kuch kuchlanishni ularni kuchini demak qarshiligini oshirishning hech qanaqa keragi yo'q chunki uni o'zlarini mustahkamligi juda katta miqdorga ega shu sababli biz endi bu guruntlarni o'rganmaymizda ikkinchi bo'lagi demak guruntlarning qoyamas guruntlarni o'rganamiz qoyamas guruntlarni o'z holida demak uchga bo'lib olamiz demak uchga bo'lib oldik demak bu qoya qismini o'rganmaymiz qolgan demak, organ demak ikkita qismi gilli guruntlar va qumli guruntlar ko'rinishidagi qismlarni o'rganib olamiz demak qoyaemas guruntlar deha tarifi bo'yicha demak birinchi qoyali guruntlar demak magmatik metamorfik va cho'kindi tog' jinslaridagi iborat bo'lib ularning zarralari bir biri bilan mustahkam bikir bog'langan yopishgan ularni yaxlit bir turli darajada demak yoriqlari yor, bo'lgan dars ketgan holda demak turlari mavjud lekin dars ketgan holatda ham juda katta mustahkamlikka ega bo'lganligi uchun demak bu qoamas gurunlarda hech qanaqa qo'shimcha tadbirlarsiz boya aytib o'tdik poydevorlarni o'rnatish imkoniyatiga -e. egamiz qodemak Koy, qoyamas guruntlar binova inshootlar asosi sifatda keng miqyosda demak qo'llaniladigan guruntlar bo'lib ular turli o'lchamlarga ega bo'lgan mineral zarralar gaz va suvlar aralashmasidan iboratdir demak agarda mineral zarralar bir biri bilan demak turli xil bog'lovchilar bilan bog'langan bo'lsa bunday guruntlar gilli guruntlar deb ataladi va ularning yumshoqlik soni nol butun yuzdan birga teng va undan katta miqdorga ega bo'ladi chunki mana shu miqdorga qarab biz guruntlarni qo'yamiz guruntlarni ikki turga ajratib olamiz birinchisi demak mana shu bog'lanishga ega bo'lgan ya'ni yumshoqliklik soni nol butun yuzdan birdan katta bo'lgan qismini demak ma'lum bir bog'lanishga ega va bular gilli guruntlar deb ataladi agar mana shu nol butun yuzdan birdan kichik bo'ladigan bo'lsa demak bu o'zaro bog'lanishga ega bo'lmagan bir quruq holda sochiluvchan qumli gruntlar deb ataymiz o'z demak yo'nalishi bo'yicha gilli guruntlarni yumshoqlik soniga qarab uchga bo'lib olamiz qumli gruntlarni demak tarkibidagi demak granulometrik umumiy demak umumiy hajmiga nisbatan granulometrik составga ko'ra tashkil etgan zarrachalarning miqdoriga qarab shag'alsimon o'rta yiriklikdagi qum <grabi> mayda <grabi> <grabi> qum changsimon qum demak ko'rinishida demak besh turga bo'lib olamiz demak shag'alsimon yirik qum o'rta qum mayda qum va changsimon beshxildaga bo'lib olib besh xil umumiy holda demak sakkiz xildagi guruntlarni qoyamas guruntlarni o'rganib chiqishimiz kerak demak mineral zarrachalarning o'lchamlari kattalashib ular gurunt tarkibining asosiy qismini ikki millimetrdan katta zarrachalar zarrachalardek ellik foizdan ko'pini tashkil etsa bunday guruntlar yirik donali guruntlar deyiladi demak mana buni ham biz yirik donali guruntlar mustahkamlikka ega va ularni demak xuddi gqoyali guruntlardek hech qanaqa qo'shimcha tadbirlarsiz poyddvorni zamini sifatida qabul qilib olishimiz mumkin demak mana bu yerda bir va ko'p jinsli poydevornin asoslari ko'rsatilgan demak guruntlarni boshqa fanlarda demak qisman tushunchaga ega bo'lamiz bo'lganmiz shuning uchun demak cho'kish ya'ni deformatsiya deb bi qurilish mexanizmini o'rgandik guruntlardagi demak cho'kish poydevordan boya tushayotgan yukning ta'sirida demak siljishini tufayli ro'y beradigan deformatsiyaga demak tik yo'nalishdagi siljishga demak urun yuk ta'sirida ma'lum bir havo kulari kamayib o'sha şey tik yo'nalishda guruntlardagi orasidai havo kiklari kamayadi kuchning ta'sirida ma'lum bir tik deformatsiya yuz beradi ana shu tik deformatsiyaga demak poydevorning cho'kishi deb ataladi agarda asos gruntlari tabiiy holda foydalanilsa demak tabiiy strukturasi namligi saqlangan holda bunday asos demak asosga tabiiy asos deb ataymiz demak mana bu biz faqat cho'kishni aytib o'tdik xuddi shunaqa demak o'ta cho'kuvchan guruntlar ham bizda juda ko'p tarqalgan lyos gruntlari bu gruntlardagi demak deformatsiya o'ta cho'kish miqdorida bo'lganligi uchun demak uni ham alohida o'rganib chiqamiz bordii gruntlar oldida sun'iy demak oldindan sun'iy ravishda jichlanishgademak qotirishga kuydirishga zarur bo'ladigan bo'lsa ya'ni, yani mustahkamligini oshirishga sun'iy ravishda mustahkamlikni oshirishga zaruriyat tug'ilsa mana shu holatlar demak bajarilmagan holatda uni tabiiy holatda asos sifatida foydalanib bo'lmasa demak mana bu guruntlarni sun'iy ravishda mustahkamlab sun'iy asos yaratamiz demak boya biz aytib o'tdik poydevorning turlarini ularning ko'rinishi xuddi mana shu holatda demak mana bu joylashuvchi sayozpaydevorlar mana bui chuqur joylashuvchi paydevorlar demak qoziqli paydevorlarning o'zi demak ikkita turga bo'linadi bevosita siqilmaydigan qatlamga qadaladigan qoziqli ko'rinishidagi poydevorlar va osma ravishda demak bu holat bu qatlam hamma holatlarda ham uchrayvermaydi juda katta chushurlikda joylashganligi uchun demak osma ko'rinishidagi qoziqli poydevorlardan fayda foydalanamiz chuqur joylashuvchi paydevorlarni o'zini yana besh xili bor ularni ham demak alohida o'rganib chiqamiz demak bizni demak boshqa fanlar bilan aloqasida eng demak qanaqa qurilish mexanikasi fan demak bizda de, nazariy mexanika bizga asos bo'ladi ana shular holatda bizni fanimizning demak ahamiyatini quyidagilardan ham ko'rsak bo'ladi demak hamma buzilishlarning to'qson foizi asosan paydevorlar zimmasiga to'g'ri keladi ular quyidagi asosiy demak xatoliklar tufayli ro'y beradi birinchi muhandislik geologik va gidrogeologik qidiruv ishlarini yetarlicha va sifatli etib olib bormaslik natijasida bizlar har bir demak obyekt uchun alohida bajarmaymiz yonidagi obyektlarga oldingi demak eski qidiruv ishlarining natijalar bo'yicha demak foydalanishimiz mumkin shu sababli ma'lum demak bir xatoliklar bo'ladi asos va paydevorlarni loyihalash va hiolashdagi demak qo'yiladigan xatoliklar aksariyat hollarda demak qurilish texnologiyasini uchinchimiz demak talablarini buzish yuzasiga kelib chiqadigan xatoliklar qurilish jarayonida konstruksiyalarning sifatli yetarli darajada ta'minlanmasligi ham demak bizna binomizda hosil bo'ladigan buzilishlarga sabab bo'ladi demak buni ko'rib o'tdik mana shu holatlardi demak biz qancha ahamiyatga ega ekanligi mana shundan ham bizga demak ma'lum bo'ladi demak fanning rivojlanishida o'zimizning olimlarimiz de, demak shirinqulov samga demak sama bir necha yillar bo'yicha rektor bo'lib ishlagan inson gruntlar mexanikasini fanigi rivojlanishiga juda katta hissa qo'shgan o'zbekistondagi olimlarimizdan biri ikkinchisi hayat zairovich toshkent demak arxitektura qurilish institutining kafedra mudiri professor odam oltmish oltinchi yillardan keyin oltmish oltinchi yillardan keyin mana shu seysmik hududlarda o'zini alohida yo'nalishi bo'yicha poydevorlar o'rnatishni seysmik mustahkam zaminlarni yaratish bo'yicha o'zining yo'nalishini yaratgan inson demak mana bu fanning asosiy rivojlanishiga o'ttiz to'rtinchi yilda demak sitovichning birinchi bo'lib guruntlar mexanik darsligi e'lon qilinganligi juda katta asos bo'lib hisoblanadi demak guruntlarda biz, biz demak xossalarini laboratoriya sharoitida ham dala sharoitida ham o'rganishimiz mumkin mexanik xossalarni demak laboratoriyada sharoitida ularni ham demak dala sharoitida ham o'rganishimiz mumkin bo'ladi demak mana dala sharoitida o'rganilayotgan demak holatimiz bizda de ko'rsatilgan demak alohida demak fizik xossani boya aytib o'tdik guruntlarning sakkiz xilini mana shu sakkiz xildagi guruntlarning har birining demak alohida uchta laboratoriyada aniqlanadigan xossasini va mexanik xossalarni demak alohida o'rganib chiqamiz demak biz dala sharoitida hosil bo'lgan hamma ma'lumotlarni dala sharoitida quyidagicha demak qayta ishlab o'rganib biz demak o'rganishlarning hisobotlarini topshirishimiz mumkin va shu asosda mana shu maydonning geologik demak tuzilishini o'rganib o'sha gunutlar to'g'risidagi boshlang'ich ma'lumotlarga ega bo'lamiz demak bu fanni alohida o'rganasizlar degan umiddaman qurilish fanlarining demak ustozlik fanlariga kiradi ularga demak o'zlaring yaqindan har bir turlari bo'yicha tanishib chiqasizlar degan umiddaman e'tiborlaring uchun juda katta rahmat